de geçedi bu karama karşılık kam. Turuçura şuları bugün özünün koyu kam golü botmaktı. Boşanış arafası oturttu. Spor telekanalda Jolly Fir'de. Suudiyona hem de Dinamo iştirak edin uçuraşu ise Dünar destek turda öz meydanıdı. Amaldaki çempiyon Paxtakor'a karşı baks olup vardı. Mağlup oldu. Jamoa Euroliga'dan kayıt geç. Ciddi tayyorgarlik ko'rdi. Karşı dastlab turlarda o'ynashga to'g'ri kelyapti. Jamoani kuchini shu orqali Paxtakor fonida Samarqandliklarning o'yini to'liq taktikasini ham futbolchilarni baribir bosim bilan bog'liq vaziyatlar ham bo'ladi. Ikki turda chun jamoaga foyda keltirishi mumkin. O'yin davomida bilib olamiz. Umuman ortiqcha qiyinchilikka duch kelmaydi bu jamoada. Ayniqsa Jizzaxdagi taxminlar. Balki butunlay boshqacha manzara ko'rarmiz. Lekin odatda yozdi mashg'ulotlar jarayonlaridan olingan kadrlarni ko'rishimiz mumkin. Norxonov bugun boshlang'ich tarkibda, Marat Bekmayev ham asosiy tarkibda tushdi bugun. Obshibach asosiy tarkibda va 93 raqamda Marko Kalakovich o'yinni boshladi. Muxlislar, futbolchilar, umuman uchrashuv atrofida sardorlar hozir qurra jarayonida ishtirok etishadi. Dilyor Oripov bilan murojaat etiladi. Uchrashuvni Suudiyona boshladi. Darhol oldingi to'p oshin harakatlanishda ham biroz xalaq beryapti. Olisdan zarba darvozabonning o'z o'rnida. Hozir ketishga harakat qilib ko'rgan edi. Futbolchilar uni qarshi oldi. Legioner darvozabon ham hozir uning darvozasi oldida to'p darvoza ustuniga tegib qaytib ketdi. Yana bir zarba Oripovdan non. Maydon tashqarisiga Isroilovga tegib chiqib ketgan ekan. Bekmayev yuqoridan ko'tardi. Ikkinchi qavatda to'g'ridan to'g'ri zarba darvozabon qutqardi. Birinchi aniq zarba. Samarqandliklar hozir darvoza tomon zarba ham yo'llashdi. Zarba xavfli, ozgina noaniq. Qozondi, havodagi bahsni yutib ketdi va pas zo'r bo'ldi. Jo'rabek raqib jarima maydonchasiga kirib boryapti, tepdi, darvozabon qaytardi. Hujumchi sirpa. Oh, juda xavfli o'yin, hakam juda to'g'ri qarorga kelib bildirgandi hakam. Ozoki tarzda unga tushuntirish beryapti. Qoida buzildi. Hakam hushtagini chaldi. Dinamo futbolchilari ko'pchilik raqib jarima maydonchasida. Ular necha nafar? Qarang, 7 nafar futbolchi kirib bordi va darvozabon ulgurdi to'pni qaytarishga. Yo'lda yerga sapchidi to'p. Ha, darvozabonga nisbatan xavfli o'yin bu. Qoida buzgandi. Oripov ichkariroqqa olisdan zarba himoyachi yopdi. O'qlar hujumga o'tadi. Pas mukammal edi. Hujum keskin tus olishi mumkin, lekin keyin uzatma. Yo'ldosh bilmasiga tushgan chekiga. Yana bir yaxshi uzatmani ko'rdik. Jarima maydonchasiga kirib borildi. Himoyachi to'pni qaytardi. Yetib keladi. Bosim uyushtiryapti Suudiyona. Oppa! Norxonov yaxshi. Qizil qum. Bunyodkordan 3-1 hisob. Bilishich boy berdi. To'p qo'lga tegdi deb hakamga e'tiroz bildirilyapti. Hakam hushtak chaldi hozir. Parvozda edi to'p, qo'lga tegdi. Jarimadan yaqin. Bo'lim oxiriga kelib. Zarba kuchiga e'tibor berdi. Bir endi ularda ko'p edi. Va birinchi taymdagi 0-0 natija o'yinga to'la mos tushdi deyishimiz. Muxlislar qizg'in tarzda ikkala jamoani ham qo'llab
Kodla borç yaptı. Doğrudan doğru zarbaya aylandı Ozgina Noana. E'tiborliroq bo'lishi kerak. Suudiyona tarafından turib aytsak, hujumchi qanday zarba beradi? Yaxshi. Ozgina qoldi. Ulgurmasdi menimcha darvozabon to'g'ri borgan. Pastga shug'di to'p, lekin shug'di pastga. Ozgina yuqoriroqdan tushdi. Yomg'ir tinmadi. Hozir darvozabon to'pni qaytardi. Keyin esa mana bu futbolchiga nima xalaqit berdi zarba berishga. Xatoga yo'l qo'yildi. Suudiyona hujumga o'tib ketishi mumkin hozir. Yaxshi pas. Iskandar Shokulov to'pni uzatdi. Himoyachi yopdi. Forni endi. Harakat qiladi. İkinci qavatda kurash darvozabonni yutib chiqdi bu kurashda va mana bu aniq uzatma. Qahramona va darvozabon qutqardi. Bir necha qadam oldinga o'tib ketganligini payqadi darvozabonni yana bir urinish. 63-daqiqa. Yana bir zarba noaniq. Ani. Xavfli o'yin. Ha. Yaqin foyda buzilmadi, to'pdan qutilgandi. Qiyin qarang himoyadan chiqib ketish, suv to'plan qolgan nuqtada Muzaffarovdan zarba darvozabon qaytardi. Hujum esa davom etadi. Mak ko'chak zarbasidan bag'ga oshiradi. Timur Ismoilov darvozabonga qaraq berish harakat qilyapti. Zarba! Va qanday olib qolyapti? To'p kirib ketdi darvozaga. Qo'shib qo'yamiz. Bu Adri do'stlar bu futbolchi chap qanot himoyasidan joy egallaydi. So'zsiz haqiqatdan ham ajoyib o'ynayapti. Ukachermel yuqoridan ko'tardi. Nurxonov gol urdi Bruno. Shohruz Nurxonov mavsumdagi bir Ukachermel yuqoridan ko'tardi. Nurxonov gol urdi Bruno. Shohruz Nurxonov mavsumdagi birinchi gol. Yanada yaxshi ma'noda yirtqich klubga aylanadi futbolchilar. Hozir standart. Yana standart. Yana xavfli vaziyat va top tashqi tomondan to'rga tegdi. Yana bir to'qnashuv. Ayuqxon Nomonov jarohat oldi. Menimcha jiddiy emas jarohat hozir. Oh, jiddiy qo'polligi ekan. Topga o'ynatsagina natijaga erish. Natija bo'lmasligi mumkin. Bo'lmasa ham shunday qilish kerak mag'lub bo'lgan. Bobur Farhodov. Endi darvozabonlar baribir to'p yo'nalishiga jiddiy e'tibor qaratadi bunday paytda. Jasur to'pni tepdi. Yuqoridan to'g'ridan to'g'ri zarba asosida takibda bemalol tortadigan futbolchi. Murabbiylar baribir har kuni ishlaydi futbolchilar bilan yaxshiroq bo'ladi ular. Hozir esa Suudiyonaning hujumini ko'ramiz. Foyda buzilgani yo'q. Nurmatov ortga qoldirdi to'pni. Yuqoridan oldiga to'p yetkazib berilyapti. Mana imkoniyat zarba darvozabon ushlab oldi. Lekin himoyachilar ortda qolyapti. Himoyachilarga qarshi 4 nafar futbolchi, 3 nafar himoyachiga qarshi chiqib boryapti. Lekin qizgandi hozir. Abdumanov qizgandi. Qo'shadimi hakam? Yo'q. O'yinni tugatib berdi Rahimbek Karimov.